Emasliklarga qarab lol qolayapti, hayron qolayapti. Shuning uchun man fursatdan foydalanib mana shu aziz farzandlarimga yana bir marta aytmoqchiman. Yangi O'zbekistonda 3-Renessans poydevori kim quradi? Faqat va faqat sizlar qurasizlar uni. Qarsakiylar. G'urur. Ofarin. Ixlos International School. Jahonim. O'zimga bek, o'zim sulton, sen taxta Sulaymonim. Osiyo. Yolg'izim yagona. Men Bibixonim Temuriylar davri ayolidirman. Jonim Men mana. ayol bo'lib butun bir millat madaniyati uchun me'moriy obida Osiyo, qurdirdim. Bekzod. Men ayol bo'lib dinu diyonat, hunar va go'zallikni birlashtira oldim. Yuksak niyatli yoshlar yurtimizning eng go'zal binosidir. Jonim qizim mani. Osiyo xonim Halilova. Ha, dars o'rgatdi, Usmon. Bolalarga dars o'rgatdi. Polvonim mani. Akademik. Osiyo oyim, jonim mani. Bexonim bo'ladi, jonim. Ixlos International School. Iftixor, g'urur, alhamdulillah. Tashakkur. Har doim. Ixlos International School. Special. O'g'lim Robiya xonim. Osiyo xonim. Eng birinchi tabriklayman. Robiya xonim. Ota onangizga ming rahmat. Yetishgan Onajoningizga xonim. kelganlarida ming hayajon bilan kelgandingiz. Ota-onalar Haqiqatdan taqdirlari. Farzandingizni inshaalloh o'stirdik. Shu kuchli kuchli bilim bilan keluvdilar, yanada o'stirdik. Manfaatli bo'lsin. Keyingi yilga inshaalloh. Special. 20 qo'shing 20ni ayring, 40 qo'shing 50ni qo'shing 10ni, javob. Barakalla. 30 qo'shing 10ni ayring, 40 qo'shing 50ni qo'shing 20ni qo'shing 20ni, javob. Barakalla. Keyingisi: 25 qo'shing 20ni ayring, 40 qo'shing 50ni qo'shing 11, javob. Barakalla. 55 qo'shing 11 qo'shing 22ni qo'shing 11, javob. Barakalla. Oxirgi misol: 22 qo'shing 11 qo'shing 55, javob. Молодец, special. Ofarin. Jonim orqasida. Ixlos International. Esdalik suratlarga tushib olganimizdan so'ng, marhamat, fotograflarimiz. Spagetti Alfredo, jannatlarimni a'lo baholarga bitirishdi. Reytingda birinchi o'rin bo'lib, yil stipendiantlari bo'lishdi. Ixlos International School. Maxsus special. Alhamdulillah, Allohning izni ila. Jonim qizim mani. Karateda mana chempion. Bu Bibi xonim mana. Bu ham birinchi o'rinni olishdi hammaligi. Tabriklayman jannatlarimni. Allohga beadad shukr qilib, xursandchilik davom etmoqda. Silai rahim oilaga, ahli ayol, bola chaqalarga kengchilik qilgan holat. Alhamdulillah, Allohning izni ila. Kam bo'lmaymiz, bardavom bo'laveraylik. Special. Alhamdulillah.